Hammasi oddiy. Aytganimni qilsang bas. Shunda bu rasmlar internetga joylanmaydi. Xo'sh, nima qil deysan? Talaba ekanmiz, pul topishni ham o'rganishimiz kerak. Kelajakka qadam bo'ladi bu. O'quvchilarni urib maktabdan haydalgan qiz. Shunchaki g'iybat emas, rost. Ay, nima deyapti? Umuman olganda, ular ko'pchilik edi. Nima? Bizni do'pposlamoqchi bo'lyapsanmi? Mayli, senga birinchi zarbani berishingga ruxsat beraman. Voy, buni qarang-u. Qiz bolani ursam, qanday erkak bo'laman, a? La'nat fohisha! Voy, bezrayba! Xo'sh, endi yakunladingmi? Hali tugamadi. Voy, la'natim! O'ng joyingda qol. Yoki ikkinchi qo'ling ham sinsinmi? Yangilar seni ikki qo'lingni sindirishganini bilishlarini xohlaysanmi? Ayt. Voy, la'nati, qani bu yoqqa kel!